Ki ben Where the Lion. İşte ben canı ben müyesser Ubeydullah iflerim. Ben şu ailevi savalı yuvarışken. Ailevi. Ne var eller bilen. Acayip savalı yuvarışlar. Ustazla. Rahmet. Demek ki ben canı ben müyesser Ubeydullah ifler savalı. Tasavvur işke salasıyla. Tasavvur 100% işleş gerek. Şiiriyat mülkünün sultanı Hazret Alişir Navoiyning quyidagi baytlariga quloq tuting. İki qator. On tolun aydın oluban on hilal. Tozalik azodalik ichra yurursan bemalol. On tolun aydın oluban on hilal. Tozalik azodalik ichra yurursan bemalol. Diqqat. Savol. Bu baytda insondagi qanday jarayon tilga olingan? Vaqt ketdi. Insonning ro'zamasi, tish. Qaranglar, 10 ta hilol, ya'ni 10 ta oy shaklidagi nimamiz bor tanamizda, bu halollikni bildiradi, tozalik, tahorat emas bu. Tozalik, ozod. 10 oy, 10 oy. Kuniga 5 mahal. Homiladorlik bilan bog'liq emasmi? Yaxshi. 10 tulun oydin oliban. Plus. Hilol. Ha. Oy hisobidan. Bemalol. Yurarsan, toza yurarsan bemalol. Ona haqida yaxshi. Ha, tirnoqchi tirnoq olish. Ha, yaxshi. Tirnoq olish. Endi oy. Bunda oy. Oy shaklida. Qanada? Qanada? Yaxshi. Bo'ldi, tirnoq olish. Yana. Hop. Yo'ringlar. Tirnoq tulun oyda. Ha, ha, bo'ldi, bo'ldi. Hop, yana nima? Qanadagi oy shakli? Tozalik haqida gap ketyapti. Tozalik haqida gap ketyapti-da bu yerda. 10 ga to'g'ri. 10 ga to'g'ri. 10 tulun oydin olibon. Toza bo'lib yurish haqida ketyapti degan. Ozoda. Vaqt tugadi. Xushnut Xudoyberdiyev yana. Xushnut. Va bugun o'zimning fantaziyalarimga ishonmasdan jamoaga ko'p jabr berdim. Siz chunki buyuk joylarga qadam ranjida qilib keldingiz. Umra safarlarga borib keldingiz. Poklanib keldingiz, beg'ubor bo'lib keldingiz. Sizga hamma yo'llar, hamma yo'llar sizga. Ana shu yo'ldan adashtirmasin. Marhamat. Bizdan javobimiz gap tirnoqlar va ularni shu tirnoqlarni olish haqida ketmoqda insonlarning tirnoqlari. Ha. Qabul qildik. Boshqalarni bilmadim-ku, aynan shunaqangi savollarni bizga yuboring. Azim xalislar, to'g'rimi yoki noto'g'rimi hali javob to'g'risi gap yo'q, lekin aynan qarang Hazrat Navoiyni shu oddiy narsalarga ham diqqat e'tibor qaratib yozib qo'ygan ekanlar. O'n tulun oydin olibon o'n hilol, tozalik ozodalik ichra yurursan bemalol. Barmoqlarimizda 10 ta barmoqdagi tirnoqlarimiz xuddi to'lin oydek dumaloq. U qirqilganda hilol oy singari parchalanib chiqadi. Hazratni bu baytini tirnoq olish jarayoni haqida 5-5. Ya chiqib o'lgan bo'lsa